şahsımız, boş yanımız. Demek bunun mazumuzda, demek Raveç, yani Edver Park'da Manavok'a yıbıramız. Demek o Raveç'inden gelip kanaka ürlerde girerdi. Ama o kanda yazarlı, yöke uşa, o gelip tartı böyle, madan aldı yöke, madan keyin. Yani gelip taki ürünü görüp ötemiz, bitti etti. Demek boş alık. Ravishni birinchi qo'llaniladigan joyi bu, bu harakat fe'llaridan so'ng kelishi mumkin. Ya'ni ravish birinchi ishlatiladigan joyi bu harakatni bildiruvchi o'sha fe'llardan so'ng, ya'ni holat fe'li bo'lmagan harakat fe'llaridan so'ng demak ravish ishlatiladi. Demak, misol ko'ramiz. She speaks English fluently. U gapiradi inglizchani ravon. Bu yerda ravon demak, buni tarjima qiladigan bo'lsak, she ega speaks kelsin, ingliz tilini to'ldiruvchi fluently qay tarzda, ya'ni bu yerda nima o'rganish bo'ldi. Buni biz sifat qilib u gapiradi, demak, ravon ingliz tilini deb bu yerda fluent english deb masalan aytishimiz mumkin. A bu yerda bu adverb, a bu yerda bu adjective. Mana shunday. Shu ikki xil tarzda aytishimiz mumkin. Ya'ni bu ikkala gapni ham bitta tarjima qilib aytamiz. U gapiradi ingliz tilini ravon tarzda. Bu yerda speaks demak o'sha harakat fe'li bo'lganligi bo'yicha bu yerda ravish ma'nosida fluently kelyapti. Lekin bu yerda ingliz tili so'zi, ya'ni to'ldiruvchi oldidan sifat ma'nosida qanaqa ingliz tilini, ravon ingliz tilini gapiradi ma'nosida bu yerda adjective fluent olinadi. Misol uchun yana this flower grows slowly. Bu gul o'sadi sekin. Ma'nosida endi bu yerda demak grow demak harakat fe'li bo'lganligi bois undan keyin slowly sekin tarzda ma'nosida ravishlanmoqda. Yoki masalan it is raining heavily. Ya'ni juda og'ir, ya'ni juda ko'p yomg'ir yog'yapti ma'nosida. Heavily bu yerda ravish chunki rain bu holat fe'li emas, harakat fe'li bo'lganligi bois undan keyin ravish tanlanadi. Xo'sh, keyingisi Tom drives carefully. He is a careful driver. Tom mashinasini haydaydi ehtiyotkor bo'lib. Endi bu yerda mana, demak, Tom ega drives kesim carefully bu o'sha qay tarzda, ya'ni ehtiyotkor bo'lib. Bu yerda endi bu nima? Adverb. Bu yerda bu demak adverb. He is a careful driver desek, bir yerde driver ot bu yerdeki boyuz, ondan oldun sıfat geldi. Demek, ne oldu? Adjective. Careful adjective iken. Ottan oldun sıfat, adakin harekat fiili bu yerdeki boyuz, ondan ki ravishdan oldu. Demek, birinci raviş işaretlerine degen joy bu demek, harekat fiillerden sonra. Holat fiili bo'lmagan, harekat fiillerden sonra demek, raviş işaretlerine degen. Xo'sh, ana endi ravishni ikkinchi ishlatiladigan joyini ko'ramiz. Demak, diqqat. Sifat yoki ravishning darajasi bo'lib, bulardan oldin ravish tanlanadi. Sifat yoki ravishning darajasi bo'lib, ravish tanlanadi. Ya'ni bu nima degani? Buni gaplarda tarjimasini chiqaramiz. Sifat yoki ravishdan oldin keladigan ravishni biz juda deb tarjima qilsak ham bo'ladi. Demak, qarang. It is extremely cold. Cold so sifat is bu demak tubin shaklidan keyin holat fe'li bo'lganligi bois undan keyin sifat aylanadi. Sifatning darajasi bo'lib qay darajada? Judayam sovuq ma'nosi sifat darajasi bo'lib ravish kelyapti. Bu sifatni darajasini oshiradi. Demak, it is extremely cold. Bu judayam sovuq. Potensial sovuq ma'nosida. Yoki I am terribly sorry. Men juda ham afsusdaman. Ya'ni sorry bu sifat to be'dan keyin to be sorry ma'nosida, demak sorry sifat bo'lganligi bois undan oldin terribly, ya'ni juda ham men afsusdaman ma'nosida. Yoki he runs remarkably fast. Remarkably degan juda ham tez, ya'ni juda ham katta tezlikda u yuguradi. Run bu harakat fe'li, harakat fe'lidan keyin mobil ravish. E'tibor beramiz, bu fastly degan ko'rinish oldi. Fastni sifat hamda ravish shakli bir xil. Bu yerdagi fast ravish adverb. Chunki mana bu run. Mana shunday. Xo'sh, run holat
fiilimiz harakat fiili bo'lganligi bois bu joyda demak bundan keyin fast ravishdan nuqta a bu ravishning darajasi bo'lib remarkable ya'ni u juda ham haddan ziyod tez yuguradi juda tez yuguradi ma'nosida. Keyingisi the room is spotlessly clean. Demak xona yo'q tussa yalagudek yoki bo'lmasam ya'ni clean toza degani spotlessly degani spot o'zi dog' dog'siz ravishda ya'ni juda ham toza desek bo'lar ekan. Boshida aytdik-ku, sifat yoki ravishni oldidan keladigan ravishni juda ham yaxshi maqsad bo'ladi dedik. Ya'ni bu yerda endi clean sifat o'sha holat fe'lidan keyin demak sifatdan o'tdi. Sifatning darajasi bo'lib, demak, spotlessly ravishda ma'nosi, ya'ni xona juda ham toza ma'nosida. Yana bunga o'xshagan bir qanaqa bo'lishi mumkin. Completely false. Completely degan mutlaqo noto'g'ri yoki absolutely true. Mutlaqo to'g'ri bo'lishi mumkin. Unusually fast, ya'ni noodatiy tarzda tezlik. Bu degani, fast o'zi bu sifat. Yoki bo'lmasam, ravish bo'lishi mumkin. Bu yerda endi biz bu oz bu birikmachadan biz bu fastni sifatga ko'rishni bilmaymiz. Muhimi, fast sifat bo'lsin, xoh ravish bo'lsin, undan oldin uni darajasi bo'lib unusually ravish kelyapti. Noodatiy tarzda tez ma'nosida. Surprisingly beautiful, ya'ni hayratlanarli darajada chiroyli. Chiroyli bu sifat undan oldin surprisingly ravish, ya'ni bu ravish beautifulni, demak, qandayligini bildirib, uni darajasini oshirib beradi. Juda ham chiroyli deb tarjima qilinadi. Mana shunday. Demak, sifat hamda ravish oldidan keladigan ravish, demak, sifat bilan ravishning darajasini oshiradi hamda juda deb tarjima qilsak bo'lar ekan. Demak, ravishni keyingi ishlatiladigan joyi sifat hamda ravishdan oldin kelishi mumkin ekan, uning darajasini oshirib kelishi mumkin ekan, juda tarjimasida. Demak, birinchi ishlatish bo'ldi harakat fe'llaridan so'ng. Ikkinchi ishlatiladigan joyi bu o'sha sifat hamda ravishning darajasi bo'lib, undan oldin ravish ishlatiladi dedik. Ana endi keyingi holatga o'tamiz. Keyingi holat bu o'sha finishdan oldin ingliz tilida ravishdan İngiliz tilida demak, fe'lishdan oldin ravishlanadi. Bularni hozir bitta bunga doir bo'lgan bir masalani birinchi ko'raveramiz, aytib o'raylik. Newly written. Written yozilgan, newly degani, ya'ni hozirda juda yangi tarzda yozilgan degani, hozir yozilgan, yozilgani ko'p bo'lmagan hali. Shu ma'noda newly written. Demak, written fe'lishdan oldin newly ravish, ya'ni qay tarzda, juda ham hozir, ya'ni yangi yozilgan ma'nosida. Totally destroyed. Destroyed buzib tashlangan, buzilgan. Totally degan butunlay vayron qilingan. Badly cooked, yomon pishirilgan. Cooked o'zi fe'l uch, ya'ni pishirilgan. Badly bu yomon tarzda pishirilgan. Beautifully furnished. Furnishing degan narsa bor-da, ya'ni mebel. Ya'ni ajoyib tarzda, chiroyli tarzda mebellashtirilgan, ya'ni jihozlangan ma'nosida. Keyingisi densely populated. Bu zich joylashgan, populated o'sha joylashgan odamlarga nisbatan o'sha yashash ma'nosida joylashgan. Densely bu zich joylashgan. Keyingisi sparsely populated. Bu sirak, ya'ni juda kam odamlar sirak joylashgan. Widely available. Available degani, ya'ni keng tarzda mavjud bo'lgan. Xo'sh, ya'ni bor, mavjud bo'lgan, keng tarzda foydalaniladigan, mavjud bo'lgan ma'nosida. Badly injured degan yomon jarohatlangan. Bu kaza bu jumlalarni biz hali davom ettirishimiz mumkin. Endi diqqat, ana endi misol ko'ramiz. Misol ko'ramiz. Birinchisi. Demak, the house was seriously damaged. Hovli juda ham jiddiy tarzda zararlangan. Ya'ni damaged degani bu o'sha zarar ko'rgan ma'nosida. Yoki bo'lmasa ikkinchi misol. The party was badly organized. Demak, ziyofat yomon tarzda tashkillashtirilgan edi. Tashkillashtirilgan fe'lish fe'lishdan badly, ya'ni yomon tarzda tashkillashtirilgan edi. Uchinchi misollar. They are happily married. Ular baxtli turmush qurishgan ma'nosida. Keyingi ishlatilish, demak, 4-chi ishlatilishga qaraymiz. Sifat ma'nosini beruvchi, demak, birikmalardan oldin, predlogli birikmalardan oldin, demak, ravish ishlatiladi. E'tibor beramiz. Much yoki little in common. Much in common degani o'xshash taraf ko'p bo'lmoq. Little in common degani little o'zi kam, demak, o'xshashlikda kam bo'lish degani o'xshashlik tomoni kam bo'lmoq degani. Bu yerda much hamda little ravishlanadi.
sıfat manasını beruvchi o'sha bir hikmadan oldin, demak ravishdan olibdi. Keyin esa madly in love, ya'ni jinnilarcha sevishgan ma'nosida. Bu yerda endi sıfat manasını beryapti uchun bundan oldin madly ravishdan olibdi. Bu bir hikma so'z birikmalari hisoblanadi. Shunda shu tarzda qotib qo'ying. Keyin esa deeply in love, chuqur sevishgan. Bu yerda xuddi shunday sıfat manasını beruvchi o'sha demak bir ikmadan oldin ravish ma'nosida deeply kelyapti. Keyingisi e'tibor beramiz. Deeply in debt'dan bo'lishi mumkin, deep in debt'dan bo'lishi mumkin, ya'ni chuqur qarzga botgan ma'nosida. Bu yerda ly o'sha qo'shimchasi tushib qolishi ham mumkin. Mana shunday. Lekin bitta istisnosi bor, demak, bu istisno deep in solid degani, ya'ni chuqur uyga to'lgan. Bu mana shu tepada qo'yganimiz istisno sanaladi. Demak, ravishni keyingi ishlatiladigan joy mana shu joy ishlatiladi, demak ekan. Qarang, keyingi qoida. Demak, gap shunday bir ravish turlari borki, demak, ba'zi bir ravishlarning gapda boshqa bo'laklar bilan hech qanaqasiga bog'lanmaydi. Uni xohlasa gap boshida, xohlasa gap o'rtasida, xohlasak gapni oxirida, demak, ishlatishimiz mumkin. Ya'ni u gapni qaysidir qism bilan yoki fe'l bilan hech qanaqasiga bog'lanmaydi. Shuning uchun uni gapni xohlagan qismimizga qo'yishimiz mumkin. E'tibor beramiz. Misol uchun Da Vinci was originally a painter. Ya'ni Da Vinci haqiqatan ham, ya'ni kelib chiqish jihatidan u haqiqatan ham, ya'ni painter, rassom edi. Endi xuddi shu joyga e'tiboringiz, mana originally. Bu non-g'ar tikir bilan ot o'rtasida kelyapti, non-g'ar tikir hamda ot bilan on deb kelyapti. Ya'ni gap o'rtasida bu joyda. Endi xuddi shu gapni biz originally Da Vinci was a painter deb gapni boshda qo'yishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa Da Vinci was a painter originally deb gapni oxirida ham qo'yishimiz mumkin. Bu yerda demak originally ravishimiz gapda boshqa o'sha bo'laklar, gapning boshqa bo'laklari bilan bog'lanmaydi. Mana shunday. Yoki bo'lmasa mana bu keyingi misolga qaraylik. It is obviously a mistake. Bu ko'rinib turibdiki, ya'ni ko'rinib turadigan xato. Endi bu yerda ravshan yoki bo'lmasam aniq deb tarjima qilinadi. Obviously, it is obviously a mistake. Bu aniq xato, ya'ni ko'rinib turadigan aniq xato ma'nosida. Bu yerda mana bu ko'rinish, demak, xuddi mana bunga o'xshaydi. Ya'ni a painter bo'lib masalan non-g'artki plus otdan oldin to'g'rimi? Gap o'rtasida kelyapti. Bu joyda demak, keyingi xuddi shu gap it is obviously a mistake biz gapni boshiga chiqarib aytishimiz mumkin. Obviously it is a mistake. Ya'ni ko'rinib turibdiki, bu xato ma'nosida. Lekin e'tibor bering. Agar mana urug' dedim, non-g'artki hamda otdan oldinda dedim. Non-g'artki bilan otni o'rtasiga qo'ysak-chi, u paytda nima ravish bo'ladimi? Yo'q, u paytda sifat bo'ladi. Chunki non-g'artki hamda ot o'rtasida otdan oldin ravish emas, sifatda ma'noda. O'sha uchun ya'ni bu ikkita tengi tushunarli bo'ldi. Mana tepada qoidamiz bo'yicha gapning istalgan qismida, o'rtasida, boshida yoki masalan oxirida qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun mana bu ikkinchi gapni ham xuddi shu tarzda yozdik. Lekin it is an obvious mistake deb mana bu joyda obvious endi bu adjective. Adjective. Bu yerda bu adverb. Bu yerda ham bu adverb. Lekin mana bu joyda demak obvious bu sifat, ya'ni ot oldin kelganligi bo'yicha mana shunday. Demak, bugungi ravish borasida sizga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotimiz shu edi. Hammaga